Assalomu alaykum. Washington choyxonasi tele dasturiga xush kelibsiz. Studiyada men Behzod Muhammadiy va men Nasiba Tohir. Bugungi dasturimizda o'quvchilarimizdan kelayotgan maktublar va savollar asosida bir masalani ko'tardik. Bu green card mavzusi. Shunday Behzod, rasmiy tilda bu dastur turli millat vakillari uchun immigratsion viza lotereyasi deya nomlanadi. Xo'sh, bu dasturga hujjat topshirish qanday kechadi? Hujjat topshirgandan keyin natijalar qanday ayon bo'ladi? Qo'shma Shtatlarga deylik lotereyani yutganingizdan keyin, Qo'shma Shtatlarga kelganingizdan keyin sizga biror odam yordam beradimi? Sizni ish bilan ta'minlab beradimi? Tinglovchilardan va tomoshabinlardan mana shunday savollar keladi bizga. Behzod hamkasbim Behzod Muhammadiy bilan biz mana shu savollarga javob berishga harakat qilamiz. Xuddi shunday, Nasiba, keling dasturimizda bu mavzuni batafsil yoritishimizdan oldin Amerika manzaralari tele dasturimiz uchun tayyorlangan bir lavha bor, aynan green card haqida. Mana shuni birgalikda tomosha qilsak-da, ana undan keyin savollarga javob bersak va bu lavha haqida, undagi jarayon haqida batafsilroq ma'lumot berib boramiz. Keling, shuni tomosha qilamiz. Marhamat. Qo'shma Shtatlar turli din va madaniyatlarni o'zida mujassam etgan o'lka. Ammo 300 milliondan oshiq aholi orasida ayrim etnik guruhlar hamon oz ekani sabab, AQSh hukumati har yili tanlov orqali 50 ming viza ulashadi. Aynan immigrantlar kam oqib kelayotgan davlatlarning fuqarolari uchun. Dasturning nomi turli millatlar vakillari uchun immigratsion viza lotereyasi. Markaziy Osiyoning 5 respublikasi fuqarolari bemalol qatnashishlari mumkin. O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston va Turkmaniston. O'rta maktabni tamomlagan bo'lishingiz kerak yoki 9-sinfdan keyin 2 yillik ish tajribasiga ega bo'lishingiz lozim. Qo'shimcha ma'lumotlar travel.state.gov saytida. Arizalar elektron ravishda dvlottery.state.gov veb-sahifasida to'ldiriladi. Qo'lda yozilgan hujjatlar qabul qilinmaydi. Anketada o'zingiz va oila a'zolaringiz haqidagi savollarga javob berasiz. Pasport uchun tushilgan muayyan o'lchovdagi surat so'raladi. Barcha ma'lumotlar taqdim etilgach, sizga ro'yxatdan o'tganingizni tasdiqlovchi maxsus kod beriladi. Uni saqlab qo'yishni unutmang, chunki natijani faqat shu kod orqali bilasiz. Anketani bir shaxs uchun bir marta to'ldirish kifoya. Bir necha bor topshirsangiz, chetlatilasiz. Umr yo'ldoshingiz green kartada alohida qatnasha oladi. O'yinda ishtirok bepul. Sizning nomingizdan to'ldirib haq oladigan kompaniyalar ham bor albatta. Green kartani yutish-yutmaslik omadga bog'liq. Hammasini kompyuter hal qiladi. Shuni unutmangki, AQSh Davlat Departamenti anketangiz qabul qilingani yoki o'yin natijasi haqida sizga maktub yo'llamaydi. Natijani kelasi yil may oyida tekshirish sizning vazifangiz. dvlottery.state.gov saytida. Va nihoyat, agar lotereyani yutsangiz, sizni AQSh elchixonasi yoki konsullik idorasiga suhbatga chaqirishadi va o'sha yerda anketa uchun haq to'laysiz. AQSh hukumati hech qachon oldindan to'lov talab qilmaydi. Yana bir bor ta'kidlash joiz, o'yinda ishtirok bepul. Amerika azaldan millionlab muhojirlarga, dunyoning turli chekkalaridan kelgan insonlarga quchog'ini ochgan. Bizning o'zimizga xosligimiz shunda. Kuchimiz xilma-xillikda, deydi prezident Barak Obama. Demak, bu videoning qisqacha mazmunini eslatib o'tsak, Green Card lotereyasiga O'zbekistondan istagan odam topshirishi mumkin. O'zbekiston fuqarosi topshirishi mumkin. Anketalar elektron ravishda topshiriladi. Unda siz o'zingiz haqingizda, oila a'zolaringiz haqida savollarga javob berasiz. Anketalarni to'ldirish u qadar uzoq vaqt talab qilmaydi. Ko'pi bilan bir kishi uchun kamida ko'pi bilan 10 daqiqa vaqt ketadi. Keling, Nasiba, shu yerda Green Card lotereyasining tarixi haqida ham qisqacha to'xtalib o'tsak. Green Card so'zi, bu o'zi aslida o'zbek tilida yashil karta yoki kartochka degan ma'noni bildiradi. 1940 yillarda Green Card tizimi, ya'ni AQShda doimiy yashash huquqiga ega rezidentlarga mana shu kartochka tartibi joriy qilinganda, uni rangi yashil bo'lgan. Shuning uchun Green Card yoki yashil kartochka degan so'z qo'ya. Undan keyinroq bu green kartani, bu kartochkaning rangi o'zgardi, boshqa ranglarga o'zgardi, lekin hozir berilayotgani yana yashil rangga qaytgan. Bu ham bir qiziq. Mana shu, demak, green karta so'zi shundan kelib chiqqan. Lekin eslatib o'tishimiz kerak, green karta bu faqat lotereya orqali yutgan odamlarga emas, umuman AQShda doimiy yashash huquqiga ega barcha rezidentlarga beriladigan kartochka.
Green Card lotereyasi 1990 yılda kabul qilingan immigratsiya qonuni asosida yo'lga qo'yilgan. O'sha yilgi qonunda bir qancha boshqa masalalar ham ko'rib chiqilgan. Ulardan biri ham bu Green Card lotereyasini joriy etish. Maqsad turli davlatlardan Amerikada kam sonli bo'lgan muhojirlar sonini oshirish yoki ularga imkoniyat berish maqsadida har yili 50 ming dona demak o'rin ajratiladi dunyoning turli davlatlariga. Agar qaysidir yili qaysidir davlatdan muhojirlar ko'payib ketsa, ularning soni qisqartiriladi, ya'ni ular bu lotereya dasturida qatnashish imkoniyatidan mahrum bo'ladi. Ba'zi davlatlar esa muntazam hanuz shu dasturda qatnashib kelyapti. Bulardan biri masalan O'zbekiston. O'zbekistonga har yili o'rtacha 5 ming atrofida o'rin ajratiladi. Bu Green Card lotereyasida qatnashadigan odamning o'zi, uni masalan oilasi bo'lsa, demak rafiqasi, turmush o'rtog'i, 2-3 ta farzandlari bo'lishi mumkin. Ularni hisoblasak, demak jami aniq bilmaymiz, 5-10 ming undan ko'p odam demak har yili Green Card orqali O'zbekistondan Amerikaga kelayotgan bo'lishi mumkin. Chunki har bir oilada kamida 2 yoki 3 ta farzand bo'ladi, ularni turmush o'rtoqlari kelishadi. Green Card lotereyasida har yili millionlab odamlar qatnashadi. Lekin bu lotereyaga nisbatan qarshilik yo'q emas. Deylik, Kongressda Green Card dasturini, Green Card lotereyasini bekor qilish haqida bir necha bor tashabbuslar muhokama qilingan. Ular nazarida bu lotereyani butunlay bekor qilish zarur va o'rniga yuqori malakali, deylik, texnologiya, matematika, ilm-fan bobida yaxshi malakaga ega, yaxshi bilimga ega mutaxassislar uchun alohida viza dasturlari joriy etilishi zarur. Mana kelasi yilning 20-yanvaridan Amerikada yangi prezident Donald Trump ish boshlayapti. Donald Trampni bilamiz, juda bahsli shaxs, o'tgan dasturimizda u haqida batafsil uning siyosati, kutilayotgan o'zgarishlar haqida gaplashdik. Uning bahsli qarashlaridan biri muhojirlarga, umuman immigrantlarga qarshiligi. Mana shu holatda Green Card dasturi, aniqrog'i Green Card lotereyasi dasturi bekor qilinishi mumkin Donald Trump davrida degan qarashlar ham bor. Bu qanchalik to'g'ri, hozirdan aniq aytib bo'lmaydi, chunki Donald Trump bu haqda oshkora rasman bir bayonot bergani yo'q. Lekin uni kuzatgan mutaxassislar, ekspertlar va matbuotning yozishiga ko'ra, u bekor qiladi, masalan, xorijdan kelayotgan odamlarni va ularga berilayotgan viza tartibini qayta ko'rib chiqishimiz kerak. Siz aytganingizdek, firibgarlik holatlari bo'lishi mumkin. Amerika xalqi, amerikaliklarga ish o'rinlarini biz ko'proq berishimiz kerak. Xorijliklar kelib, bizning ish o'rinlarimizni egallab olyapti degan qarash bor Trampda va mana shu qarashlarini amalga oshirish uchun u Green Card lotereyasini bekor qilish chorasini ko'rish mumkin. Ayrim mutaxassislarning aytishi bo'yicha, masalan, hozir Amerikada Barak Obama davrida yoshligida ota-onasi bilan Amerikaga kelgan ko'plab noqonuniy farzandlar bor, bolalar. Ular hozir ulg'aygan, bu yerni o'zining vatani deb biladi, ammo huquqiy hujjati yo'q. Barak Obama ularni Amerikadan deportatsiya qilmaslik va ularga ishlash huquqini berish haqida farmon imzolagan. Respublikachilar, xususan Donald Trump, mana shu farmonga qarshi va demokratlar bilan qaysidir darajada Kongressda murosaga borib, bo'pti, mana shu yoshligida Amerikaga noqonuniy kelgan bolalarni qoldiramiz, lekin Green Card lotereyasini bekor qilasizlar. Shuni evaziga ma'lum miqdorda muhojirlarni Amerikaga kelishini kamaytiramiz degan bir choralarni amalga oshirishi mumkin. Shu haqda ayrim mutaxassislarni bildirgan qiziq fikrlari bor, lekin oldindan bir aniq bekor qiladi deb ayta olmaymiz. Tushunarli. Green Card bu Qo'shma Shtatlarda doimiy yashash huquqini beruvchi bir maqom. Lekin bu maqomni qo'lga kiritishning boshqa yo'llari bor ekanini hamma ham bilmaydi. Shunday emasmi Behzod? Xuddi shunday. Green Card boshida ham aytib o'tganimizdek, AQShda doimiy yashash huquqiga ega har qanday rezidentga beriladigan maqom va bir hujjat. Lotereya mana shu maqomni, mana shu huquqiy hujjatni qo'lga kiritishning bir yo'li. Yana qanaqa yo'llari bor? Chunki o'zbekistonlik o'quvchilarimiz, tinglovchilarimiz va tomoshabinlarimiz uchun qiziq bo'lishi mumkin, chunki aksariyat odamlar Green Card deganda faqat lotereyani tushunadi. Yo'q, lotereya bu aslida mana shu Green Card'ni olishning yo'llaridan biri. Boshqa yo'llari masalan, ish orqali Amerikaga kelish. Amerikaga masalan, ayrim mutaxassisliklar bo'yicha Amerikada o'sha kompaniyalar yetarli mutaxassislarni topa olmasa, xorijdan ishchilarni yollashadi. Ular H1B deb ataladigan viza orqali Amerikaga kelishadi. Aslida bu ham juda murakkab jarayon. Bunga qarshilik ham yetarlicha Amerikada, chunki o'zimizda yetarli mutaxassislar bor. Nega xorijdan
biz odamlarni olamiz deb e'tiroz bildiradigan toifalar bor va Donald Tramp ham aslida ulardan biri. Va mana shu viza orqali Amerikaga kelib, ishlab, ma'lum muddat ishlagandan keyin ish beruvchi tashkiloti orqali green kartaga ular hujjat topshirishadi va shu tariqa doimiy yashash huquqini olib, demak, green kartani qo'lga kiritishlari mumkin. Boshqa bir yo'li AQSh fuqaroligini olgan shaxslar xorijdagi yaqin qarindoshlarini, ota-onalari, farzandlari, aka-ukalari, opa-singillari, demak, asosiy oiladagi yaqinlarini Amerikaga chaqirishlari va ular orqali green karta berishi mumkin ularga. Yana bir yo'li AQShda green kartaga ega bo'lganlar, ya'ni hali fuqarolikni olmagan, lekin doimiy yashash huquqini qo'lga kiritgan shaxslar eng yaqin qarindoshlar, ya'ni xorijda turmush o'rtog'i, qallig'i bo'lishi mumkin yoki farzandlari bo'lishi mumkin, ular hali Amerikaga kelmagan, ularni chaqirib olishi mumkin va shu tariqa ularga ham green karta berilishi mumkin. Green karta lotereyasining natijalari ma'lum bo'lgandan keyin bu natijalarni qanday bilish mumkin? Qo'shma Shtatlarga kelgandan keyin sizga biror odam yordam beradimi, ish bilan ta'minlab beradimi deya so'rashadi, deylik muxlislar. To'g'ri, bu ham juda ko'p bizga keladigan savollardan biri. Green karta dasturiga bu yil, demak 2018-yil uchun qabul bir oy oldin tugadi. Demak, oktyabrdan noyabrgacha davom etdi. Va mana shu bu yil hujjat topshirganlar o'tgan yoki o'tmaganliklarini kelasi yili may oyida bilishlari mumkin. O'shanda, demak, ular DV Lottery o'sha davlat departamentining maxsus sayti orqali hujjat topshirishgan va topshirishgan paytlari ularga maxsus tasdiqlov kodi raqami beriladi. Mana shu raqamni kiritish orqali, demak, kelasi yili may oyida ular o'tgan yoki o'tmaganliklarini bilib olishadi. Agar o'tishgan bo'lsa, demak, agar siz haqiqatan ham green card lotereyasi g'olibi deb topilgan bo'lsangiz, u yerda o'sha internet orqali keyingi bosqichlar nimalardan iborat? Batafsil ma'lumot beriladi. Demak, bu qanaqa? Elchixonaga borish, hujjatlarni topshirish va o'sha suhbatdan o'tganingizdan keyin sizga Amerikaga kelish uchun viza berish jarayonidan iborat. Lekin green card lotereyasidan g'olib chiqishning o'zi sizga Amerikaga kelish huquqini 100% kafolatlaydi degani emas. Har yili Amerika hukumati butun dunyo bo'yicha 50 mingta o'rin ajratadi. Masalan, O'zbekiston uchun 5 mingta o'rtacha ajratayotgan bo'lsa, 50 mingta o'rin to'lib qolgandan keyin suhbatga kirganlar avtomatik bu dasturdan qolib ketadi. Ya'ni masalan, odatda ular 50 mingdan ko'proq o'rin ajratadi, chunki bilishadiki, ayrimlar vaqtida hujjatlarini topshirmaydi, qolib ketadi yoki kimdir huquqiy tomondan arizaga noto'g'ri ma'lumotlar kiritgan bo'lsa, ular, demak, hujjatlarini topshirish paytida fosh bo'ladi va o'z-o'zidan ular tushib qoladi va keyingi odamlar kirishi uchun 50 mingdan ko'proq o'rin ajratiladi. O'sha 50 mingda o'rin to'lib qolsa, demak, siz qolib ketdingiz. Shuning uchun biz bu lotereyaga topshirgan tomoshabinlarimizga maslahat beramiz. Natijani may oyida chiqishi bilan imkon qadar bilib, natijasini yutgan bo'lsangiz, o'sha zahoti, demak, u yerdagi yo'l yo'riq bo'yicha hujjatlarini tayyorlab, vaqtida imkon qadar ertaroq suhbatdan o'tish va viza olishga ular harakat qilishlari kerak. Shuni albatta sizlarga qattiq tavsiya qilamiz. Demak, muhim jihati shuki, siz lotereya uchun hujjat topshirayotgan paytingizda sizga raqamlar beriladi, kod beriladi. Mana shu kodni saqlab qo'ying. Chunki lotereya natijalari ayon bo'lgandan keyin sizga davlat departamenti xabar bermaydi, sizga xat jo'natmaydi. Ana shu saytga kirib, kodni kiritib, uning natijasini aniqlash sizning vazifangiz. Yana bir savol, Behzod, deylik, lotereyada g'olib bo'ldi oila va ular suhbatga chaqirildi. Suhbat paytida qanday savollar beriladi? Bu suhbat, masalan, green card lotereyasini yutib oldingiz, arizada hamma bergan ma'lumotlaringiz to'g'ri bo'lsa, deyarli 100% muammosiz bu suhbatdan o'tish imkoniyatingiz bor. Deyarli deyapmiz. Chunki bu, masalan, talabalik vizasi uchun suhbat emas yoki sayyohlik uchun Amerikaga kelish suhbat emas. Ularda siz aynan mana shu ko'rsatilgan maqsad uchun borayotganingizni suhbat davomida isbotlab bera olishingiz kerak. Masalan, talaba sifatida o'qishga bormoqchisiz, demak, qoida bo'yicha o'qib vataningizga qaytishingiz kerak. Ular shuni Amerikada qolib ketish niyatingiz yo'q, shuning uchun sizni qattiq suhbatdan o'tkazishadi bu kabi viza turlarida va odatda bunaqa suhbatlarda viza bilan chiqadiganlar ancha kam. Bu green card lotereyasi g'oliblari
aniq, maqsadlari aniq, doimiy yashash uchun Amerikaga ketishyapti. Faqat qanaqa savollar so'ralishi mumkin? Masalan, Amerikaga borib nima qilmoqchisiz? U yerda tanishlaringiz bormi? Ya'ni ular sizni borib yashab keta oladimi? Yo'lini topib ketadimi? Amerika hukumatiga, soliq to'lovchilariga ortiqcha iqtisodiy, moliyaviy tomondan muammo bo'lmaydimi? Yuk bo'lmaydimi degan bir qarashlar bor. Mana shularni tekshirish uchun suhbatlardan suhbatda shunaqa savollar beriladi. Biz tavsiya qilardik, o'sha Green Card lotereyasini yutganlar, masalan, New York shahrida, New Jersey va boshqa shtatlarda o'zbeklar ko'p, iloji boricha tanishlari bo'lsa, ularni topib, ular bilan qanaqadir bog'lanib, mana shu yerda meni o'rtog'im bor, shuni oldiga bormoqchiman, menga ish topishimga yordam bermoqchi yoki ingliz tilini o'rganib, shu sohalarda o'qimoqchiman deb aniq maqsadlarini savollarda ifodalab aytib bera olishsa, demak, muammosiz vizani olish imkoniyatiga ega bo'lishadi. To'g'ri. Green Card yutgandan keyin Qo'shma Shtatlarga kelgan odamni katta sinovlar kutadi. Bu o'zga bir davlat, til bilmaslik, ishga o'rnashish, farzandlarni o'qishga joylash, farzandlarni bu hayotga ko'nikib ketishi kabi sinovlar kutadi sizni va mana shunga tayyor bo'lishingiz kerak bo'ladi. Lekin Qo'shma Shtatlarga kelgandan keyin muvaffaqiyat qozongan oilalar kam emas. Muhimi, bu davlatga kelishdan oldin puxta izlaning, tanishlardan maslahat so'rang, saytlardan ma'lumot yig'ing. Yangi hayotga iloji boricha avvaldan tayyorgarlik ko'ring. Yana bir narsani eslatib ketishimiz kerak. Green Card lotereyasi g'oliblariga AQSh hukumati oldindan moddiy yordam bermaydi, ya'ni masalan, kelganida uy-joy bilan ta'minlash, ish bilan ta'minlash mas'uliyati va majburiyatini AQSh hukumati zimmasiga olmagan. Shuning uchun masalan, bizga shu vaqtda ko'p savollar keladi. Borsam kim kutib oladi? Menga yordam berishadimi? Uy-joy berishadimi? Yo'q. Aeroportda sizni birorta odam kutib oladimi deya so'rashadi bizni. To'g'ri. Undoq emas. Hammasi o'zingizga havola. Ya'ni, demak, Amerikada yashash maqsadingiz bo'lsa, Green Card dasturiga topshirishdan oldin albatta shu jihatlarni hisobga olishingiz kerak. Lekin hamkasbim aytib o'tganidek, Amerikaga Green Card orqali kelgan hamyurtlarimizning deyarli barchasi yo'lini topib, muvaffaqiyat qozonib har xil sohalarda ishlab, karyeralarini davom ettirib ketishadi. Bu, demak, imkoniyat bu yerda juda yaxshi. Harakat qilgan odam albatta hamma narsaga erishsa bo'ladi. Ilojisi bor. Aziz tomoshabinlar, dasturimizda yana qanday mavzular yoritilishini xohlar edingiz? Qanday takliflaringiz bor, mulohazalaringiz bor? Bizga yana shu haqda maktub yo'llasangiz, manzilimiz o'zbek elektron pochta belgisi voanews.com. Shu yerda bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Taklif va mulohazalaringizni albatta kutib qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.